alantiraman degani g'alaba bir vaqtlar bir joyda bo'lsa bir vaqtlar o'tib boshqa joyga o'tib ketadi u g'alaba ilm o'chog'i bir vaqtlar shu o'zbekiston bo'lgan bo'lsa movaran nahr bo'lgan bo'lsa marg'ilonday joyda birxon marg'iloniyni kim ekanligini hatto nechinchi yil u yashab o'tganligini bilmaydigan zotlar o'rinbosar bo'lib qoldi muntahabil husomiy degan kitob bor juda ham buyuk kitob o'zini bobida mavzusida yagona usul fanida yozilgan kitob shu sh muntaqabul degan kitobni yozgan odam popda yashab o'tgan popda bilsangiz daryoni qir'og'ida eksa o'sha eski boburni dadasi yiqilib tushgan axsike degan joy bor hozir o'rnida shahar ham qolmagan axsi deydi o'sha axsida yashab o'tgan manor degan buyuk kitob bor manorni yozgan odam nasabda yashab o'tgan qarshida usuli shoshiyni yozgan kishi bor usuli shoshiyni egasi esa bitta o'zbek u odam toshkentda yashab o'tgan mana u bizni ota bobomiz deb faxrlanib turgan odamlarni orqasidan bizga o'xshagan rasvolar otasini hatto ikki uch for oldindagi otasini ham tanimaydiganlar olimlar u yoqda tursin o'shalarni ham tanimaydigan hatto kerak bo'lsa o'zini ham tanimaydiganlar qoldi endi o'sha xudoy tuborak va taoloni oyatiga muvofiq bir vaqtlar ilm bilan gurkirab yashagan movaranahd joyda olimlar qolmay hammasi endi aylanib aylanib hindistonni taraflariga borib qoldi hindistondan o'tib hozir o'tay turgan joyi esa o'sha gangani qirg'og'ida joylashgan jamnani qirg'og'ida joylashgan bangladesh degan joylarga o'tib ketyapti u yerdan ham ketadi agar farazan samarqand bilan buxorodan yoki yani marg'ilonni o'zidan shunaqa shunaqangi katta katta olimlar chiqib turaveradigan bo'lsa shu odamlarni o'zi iste'dodi zo'r iste'dodi shunga layoqatli ekanligi uchun bulardan katta katta olimlar chiqyapti degan bizda e'tiqodi buzilishi bo'ladi vaqtiki molga sig'inadigan bir iflos hindistondag joydan shunaqa olimlarni chiqargandan keyin biz bildik yani ilm xudoni qo'lida ekan bandada bu yerda aloqasi dahli yo'q ekan xudo kimga xohlasa berib qo'yaverar ekan degan narsa ma'lum bo'ldi o'sha hindistonda yashab o'tgan olimlardan bittalari mavlono ashraf ali taanoviy xudo rahmat qilsin qirq uchinchi yil bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yil dunyodan o'tgan ekanlar sakson yil yashagan ekanlar oddiy bitta o'zbek ham yashayapti shu sakson yil sakson yil davomida bitta inson farzandi yo'q u odamni qurgan uyini yashagan uyini xudosiga ibodat qilgan uyini borib ko'rsangiz bir yarim metrga ikki yuz sakson keladi shu uyda yashab o'tgan mavloni bitta o'zi bitta joniga bitta boshiga bir yarim mingta kitob yozibdi bir yarim ming kitobni nomini eslab bo'lmaydi u odam qachon o'qishga ulgurgan qachon kitob yozib bo'lgan uni nima tasavvur qilish qiyin mavlona ashraf ali tahonaviy alirahmatulloh alayidan shogird qolmabdi farzand qolmabdi lekin u odamni orqasidan shunaqangi shogirdlar shunaqangi bir o'rinbosarlar xalifalar qolibdiki yetmish to'rtta pir qolibdi shayx qolibdi ular har bittasi qo'l olishga arziydiganlar qolgian bitta rosa katta pir bo'lsa ham orqasidan ikkita yo uchta pir qoladi lekin tahonaviy bir yarim mingta kitobdan tashqari qilgan ishlari shuki yetmish to'rtta pir bayat olishga haqdor bo'lib ellik to'qqiztasi tariqat bobida suhbat qilishga layoqatli bo'lib mijoz bo'lib qolgan mijoz degani ijozat olgan degani o'sha pirlardan yetmish to'rttadan o'lib o'lib ellik to'qqiztadan ham o'lib o'lib qolgan odam bitta odam yer yuzida turibdi u odamni laqablari qutbo olam deydi qutb deb turib g'ildirakni o'rtasida tegirmonni o'rtasida aylanay aylanaturganda o'qini otini qutub deydi yer sharini yum yumaloqligini bilamiz lekin bu yumaloq sharni o'rtasida agar qutb bo'lmasa o'qi bo'lmasa bu yer shari aylanmaydi o'sha kimlardir bor masalan qo'qonda rivojlanib ketgan zinoni bilasiz aroqxo'rlikni bilasiz riboxo'rlikni bilasiz halol qilib man rozi qilib olyapman deb debturib bozorda ichila turgan qasamlarni kasofatiga agar qolsak sekundda qo'qon turmaydi sekundda demak ichimizda kimlardir bor kimlardur borki ular qutublikka arziydi o'shalar borki o'shalarni hurmatidan yer yuzi turadi payg'ambar alayhia vassalom sizlarning ichlaringizda 7 ta zot harguz uzilmaydi ular borligi uchun xudo sizlarga rizq beradi ular borlikiuchun xudo ustilarga nusrat beradi o'shalar borligi uchun xudo yomg'ir yog'diradi agar o'zimizni kasofat ishlarimizni qiladigan bo'lsak boshqalar ko'rib turgan ishimizni qo'ying o'zimiz hali eslasak hijolat bo'ib ketadigan yaramas ishlarimiz bor Aytish buyoqda tursin o'zimizdan o'zimiz ijolat bolib keladigan ishlarimiz borki o'sha ishlarni kasofatiga boshimizdan har xil balolar kelsa ari lekin o'sha balolarni keltirmaslik uchun xudo taborak va taolo bir ba'zi bir zotlarni oddiy insonlarni oddiy bandalarni xudo taolo shunday qilib yetishtirib chiqarib qo'yadiki yer yuzida har joyda albatta bu narsalar vujudi hozirgacha qiyomatgacha bo'lib turadi. Ali falitaxonaviydan qolgan 74 ta pirdan hozir bittasi o'sha biz aytgan qutba olam otlari mavlono abrorul haq laqablari Sunna. sunnatga hayot bergan zot yer yuzida sunnatni tiriltirib turgan zot u odamni yashab turgan joyi banbe shahrida yashaydi hozir haq sohibni domas barkodum yoshlari bir yuz sakkizda hozir o'sha yetmish to'rtinchi yetmish qirq uchinchi yilda o'tib ketgandan keyin bular o'sha vaqtda yoshgina yigit bo'lsa o'sha umrini üzü, uzayishini hisobiga shu davrgacha yetib keldi biz aytmoqchi bo'lgan narsa shu kishini haqlaridagi gap xudo taborak va taolo qur'oni karim shanda marhamat qilib aytadi sura billahi shaytonir rojim ya amanu taqulloha va kunu abillahi sodiqin ey iymon keltirgan zotlar ya'ni bu kim mo'minman desa o'sha odamga xitob bu yo manga mo'minemasman desa eshitmay qo'yaveradi qaysi iymon keltirgan zotlar ollohini birligiga payg'ambarni barhaq ekanligiga ishongan zotlar iymon keltirgan zotlar sizlar deydi xudo buda siyosatchini gapi emasda bu ollohni gapi bu aytadiki sizlar deydi ollohdan qo'rqinglar deydi xudo keyin to'g'rilari bilan bo'linglar deydi to'g'rini topish kerak to'g'ri bilan bo'linglar mana shu oyatni tasirida hazrati mavloni abrobarktu aytadilarki alloh taolo aytyaptiki mandan qo'rqin to'g'ri bilan rostlar bilan bo'lgin deyaptimi demak xudodan qo'rqishlik uchun rostlar bilan suhbatlashmasa iloji yo'q ekan to'g'rilarni suhbatini topmasangiz iloji yo'q ekan yaxshi odamni to'g'rini suhbatidan hatto avliyo ham behojat emas yaxshini suhbatini olib turmsa avliyo ham adashib ketaverai tuppa tuzun namozxon odam ham benamoz bo'lib ketyapti o'ziga o'xshagan rasloga ulmat bo'lgandan keyin rostligini tarifi to'g'rilik qay darajada ulug' narsa qay darajada maqtovga loyiq narsa uning haqida hazrati alisher navoiy hayratul Abrorda shunday deb marhamat qiladi to'g'rilik shunday ulug' narsaki rostlik shunday ajib narsaki hech qachon to'g'ri bo'lgan odam ziyon qilgan emas din sohasida <muchas> ham dunyo sohasida ham savdoda ham so'zda ham to'g'rilikni fazilatiga shu narsalarni misol qilib 10 tadan ziyod narsani ko'zingizga oldiga keltiradi kamondan chiqib turgan o'q deydi otiladigan metka qilingan mo'ljallangan joyga ketatuganda shunday to'g'ri ketadi ammo yerni qiyshiqligi unga hech qanaqangi ta'sir o'tkazmaydi san to'g'ri bo'lsang atrofingni qiyshiqligini sanga zarari yo'q deydi kamon to'g'ri chiqib o'zini otiladigan joyiga ketaveradi to'g'rilikni fazilatiga yana aytadiki archani ko'rasanmi qishini yozin doim ko'm ko'k bo'lib turaveradi qurib qolmaydi u ham kamolni to'g'riligidan qurib qolmaydi to'g'ri bo'lsang san ham qurimaysan yana aytadiki podshoh o'zini haramida maxfiy xilvatigohida hech kim uni suhbatiga aralashaolmaydigan joyda xotini ham aralash olmaydi bosh vaziri ham kiraolmaydi shunaqangi o'zini yaxshi ko'rgan go'zal jamollik bir ayollari bilan suhbatlashadigan joyi bor o'sha suhbatga hech kim sirdosh bo'lolmaydi lekin urda bitta sham bor shamni qorong'ida yoqib qo'yadi o'sha guvoh bo'ladi sham ham kamoli o'zini to'g'riligidan guvoh bo'ladi qiyshiq bo'lsa shamdim san <Näeshu> to'g'ri bo'lsang xudoa tabora taoloni siridan voqif bo'laman desang sanga ham bir tepadan bir ilhomlar sanga ham bir qalbinga qaysdiy ilohiylar kelishini xohlasang kamolhan to'g'ri bo'lishing kerak endi olloh taoloni qur'oni mo'jizai xolida mo'jizai holida deb abadiy turadigan mo'jiza qiyomatgacha turaveradi dunyo og'irib to'ntarib bilan hamma narsa yo'q bo'lib ketadi lekin qur'on turaveradi shunaqangi mo'jizai holida bo'lgandan keyin bu mo'jizai xolidani ichida turigan hukmlar ham qiyomatgacha turadi demak ma'lum bo'ldiki bu hukm yaxshi bilan birga bo'lishlik hukmi hozirgacha bizda turibdimi demak hozirgacha qayerdadir baribir yaxshi bor degani bu dunyo buzilib ketgani bilan yaxshi qayerdadir bor u topolmasak ayb bilan bizda biz uni oqtarishimiz kerak falon joyda dunyo bor ekan desak karis xizmatini qilgan bo'lsa ham o'sha karis yurtiga borib xizmat qilib olib kelyapti o'sha yerda brekan deza vaholanki o'zbekistonda nechta nechta yaxshi odamlar bor duosini olib suhbatlashangiz qalbingizni erib ko'rganingizda jannatni hidi kelib turadigan odamlar chetlarda ham bor topilmasak u siz bilan bizni aybimizni o'sha burnimizni hid bilmay qolganligidan o'sha hazrati abrorul haq sohib mana shu oyatni tafsirida aytgan ekanlar muridlariga aytgan ekanlarki alloh subhana va taolo shunday deyapti yaxshi bilan bo'lgan bugun deyapti demak yaxshi qayerdadir bor endi san bitta yaxshi odamni borib suhbatini olgin yaxshini oldidan ajramay qirq kun davomida xizmatini qilgin duosini olgin yaxshi so'zini eshitgin qirq kundan keyin o'sha yaxshiga o'xshab turib san ham yaxshi bo'lolmay qolsang avliyo bo'lolmay qolsang qiyomatga borib yoqamdan ushlaysan meni dedi de. suhbatini eshitib turgan bir kishi uni gapiga u zotni gaplariga e'tiroz qilib aytyaptiki e bitta odam bilan qirq kun yaxshi odam bilan yursa o'sha bilan suhbat olib tursa qirq kunda yaxshi bo'lib qoladigan bo'lsa ish oson ekanku avliyo bo'lish oson ekanku deb qalbida u zotni gapiga e'tiroz qilyapti ya'ni uni odamni gapini yolg'on demoqchi yani, b qanday qilib qirq kun yursa yaxshi bo'lib qolaveradi u zot karomatdan haligi odamni qalbidan o'tgan narsani qarab turib e san ja sodda odam ekansan u go'nglarni titib yurgan tovuq o'zini ostidagi tuxumni yigirma kunda ochib qo'yyaptiku u qanaqangi yaxshi odam ekan qanaqangi avliyo ekan o'zini yonida yurgan bir aqlli dono bir odamni avliyo qil olmasa bu eshitib turgan odam misolini go'zalligiga hayron qolib lol qolib misolni ham zo'r keltirdida desa de de. u kishi ayyap misolimni zo'rligiga mahliyo bo'lib qolmagin yana tovuqni ostida turgan tuxumni ochilishini sharti yigirma kun tagida turadi aqa buoqa ketib qolsa palaqd bo'lib qoladi deydi san ham yaxshini oldida osha qirq kun davomida ajramay yurasan keyin sanga bir rang uradi o'sha avliyolikni rangi yaxshilikni rangi uradi aytmoqchi bo'lgan gapimiz shu edi endi hazrati sadiy rahmatulloh alayh aytgan ekanlar bu gapni ko'p takrorlaganmiz yana takrorlaymiz behtari fursat shumar chun chun gum kuni ro'zgor san suhbatlashishga o'zingdan yaxshiroq pog'onasi yuqoriroq odamlarni oqtargin o'zingdan pastlar bilan emas deydi sadi o'zing bilan tengqurlar bilan ham yursang rasvo bo'lib ketasan deydi vaholanki bizdagi o'sha fasod hamma narsani buzilib ketaturganligi hech qachon yaxshi odam oqtarib o'zingizdan yuqoriroq odamni oxtarishni o'rniga o'zimizdan pastroq bilan yurib turib o'sha tabaqasi balki o'zimiz bilan teng bo'lsa ham o'shani yurishlikni natijasida o'shanga suhbatdosh bo'lish natijasida biz yaxshi bo'lolmayapmiz oholangki biz yaxshini oqtarishimiz kerak payg'ambar alayhialotu vassallom aytdilarki do'sting faqat mo'min odam bo'lsin biz nimaga namozga ko'nika nimaga namozga biz o'rgana chunki bizni do'stlarimizni ichida elliktasi benamoz bo'lsa bittasi namozxon namoz o'qiymiz qachon o'qiymiz hayitda o'qiymiz namoz o'qiymiz boshqa vaqtlarda ham o'qisak o'lganni kundan o'qiymiz xudo tuborak va taolo posiqlarga namozni og'ir deb yod qilgan qur'onda og'ir qo'lingizni kilosini o'lchasangiz uch kilo chiqadi uch kilo necha yildan beri shu qo'lni ko'tarib yuribmiz bizga og'irlik qilmaydi bu qo'l agar shu qo'limizni -de kilosidagi narsani go'shtni qo'limizga kol berib qo'ysa Çünkü bir остановка yurguncha charchab qolamiz nimaga chunki o'zimizniki emas u o'zimizni bir juzimiz bo'lsa o'zimizni badanimizdan yopishib turgan narsa bo'lsa bizniki bo'lsa u bizga og'irlik qilmaydi namoz ham o'shanaqangi o'qiverib namoz bizniki bo'lib ketgan bo'lsa u bizga og'irlik qilmaydi qachon bizni yuzimiz bo'lmasa bizni bir qismimiz bo'lmasa keyin bizga u og'irlik keltirishi mumkin lekin biz endi shu yerda gap keldi endi to'xtatmoqchi edim gapimiz so'zimizni boshida o'sha yaxshini suhbati to'g'risida gap boshlagan edik avval yaxshini suhbatini manfaati to'g'risida hazrati huvaydo rahmatullohlayni bitta she'rlarini o'qib beraman hazrati huvaydo aytgan ekanlar yaxhni yaxshining oyog'ining ostida o'lsang or emas yaxshining oyog'ining ostida o'lsang or emas to'tiyoi tojisar qilsin yomon darkor emas yomonlarni boshiga salla bo'lib sallasini mana bu rda yopishtiradigan haligi to'tiyosi bo'lgandan yaxshilarni oyog'ini ostida o'lib ketgan yaxshi dedi o'rtoqlaringizni bir tekshirib ko'ringda oyog'ini tagida o'lsa bo'ladiganmi yo boshi toj bo'lishga ham arzimaydiganimi yaxshining oyog'ining ostida o'lsang or emas to'tiyoi tojisar qilsin yomon darkor emas o'lgucha yaxshi bilan o'ltirgunu bo'l ham nafas yaxshidan ey do'stlar hargiz ko'ngil ozor emas zerikmayizda u bilan yaxshi bo'lmaydur yomon harchon nasihat aylasang yaxshiga handu nasihat aylamak darkor emas yomonga ming gapirsangiz yaxshi bo'lmaydi lekin biz bu yerdagilar yaxshi ularga gap gapirsak ta'sir qiladi degan mazmunda bir gapni gapirmoqchi bo'ldik al hakam ul atoiya degan bir kitob bor ekan bu kitobni sohiblari ibn atoulloh iskandariy degan zot ekan tariqat fikrlaridan hazrati imomi shoziliy rahmatulloh alayhini xalifalari ekan shofiiy mazhabidagi buyuk mushtahid ibn daqiqul id rahmatullohi alayhni ustozlari ekan ibn daqiqul idni -id misli o'zidan keyin ham oldin ham chiqmagan lekin shu ibn ato iskandarini suhbatini eshitmasam go'yo och qolgan deb qolaman har kuni kelib şey o'sha odamni suhbatini olar ekan u odam olimlik bilan mashhur bo'lmagan u odam ahli tariqat bo'lgan ahli tasavvuf bo'lgan suhbati ta'sirli odam bo'lgan bular qur'on bilan hadisdan chiqargan hukmlarni ibn hech qayerdan o'qib topolmagan ekan yana o'sha takrorlangan gap lekin buerdalar eshitmagani uchun chunki bu er aksarimiz faqt sherali eshitamiz yulduzn eshitamiz u gaplarni biz eshitmaymiz uni gapini pulga sotib olib bo'lsa ham eshitamiz konsert bersa pulga bilet olib bo'lsa ham kiramiz lekin yaxshi gapni biz bepulga ham eshitmaydigan bo'ldik ibn atollo iskandari rahmatulloh alayhi ikki yuz qatorgina kitobchi yozibdilar ikki yuz qator kichkinagina kitobcha lekin shu şu gaplarni ichida shunaqangi bir go'zal gaplarni aytgan in ge, Gaptı, gücün, gücün, bu kishini ibn kandai kitoblariga ellikdan ziyod shah yozilgan ekan ellikdan ziyod gapni tushuntirishlik uchun sharhlashlik uchun tafsil qilishlik uchun bu zotni kitoblariga yozgan yozilgan sharhlarni ichida hozirgi eng oxirgilari yer yuzida hayot bo'lib turgan muhammad said ramazon butiy degan kurtlardan chiqqan hozirgi olimlardan birlarini gapga aytgan shartlari bor ekan ibn io iskandariy o'zlarini kitoblaridagi o'n sakkizinchi hikmatida aytgan ekan san debdi biz yoshlarga xitobda bu u qari bu go'rni og'zi ko'rinib qolgan odamlarga emas bu gap sani ishlarini amallarni parog vaqtiga qo'ling bo'shaydigan vaqtiga surib tashlashliging kechiktirib qo'yishliging sani nafsingni ahmoqligidan sani nafsingni tentakligidan bepaxmligidan beparosatligidan debdi namoz o'qing desa qariganda o'qiymanda deydigan odamlarga bu gap keyin qilamiz yoshlikda mazza qilib o'ynab olaylik deydiganlarga bugan endi shu bittagina gapi lekin mana shu bitta gapni tavsiylar uchun bu odamni gaplari bejon qolmaslik uchun muhammad said ramazon razon bu gapni tafsilida keyin bu yoqda sharhida bun gaplarni aytadi aytadiki bu gap amallarni kelajakdagi qo'li bo'shaydigan vaqtiga kechiktirib bo'lmaydi kechiktirgan odam nafsi tentak bo'ladi degan mazmundagi gap hamma millatda bor bugungi ishni kechia ertaga kechiktirma degan gap qolgan ishga qor yog'ibdi degan gap bu gaplar hammasi hamma millatni o'zicha bir tilida ifoda qiladi buni lekin bu yerdagi ishdan işte murod kechiktirib bo'lmaydi o'sha şey ishlarni degandan murod faqatgina oxiratni ishi u bu qabrni ishi u dunyonikini chunki ish deb o'qi mana shu maqol bugungi ishni ertaga kechiktirib bo'lmaydi degan mazmundagi gap dunyoni ishlarini qilganimizda darrov bizni oldimizga yugurib kelib oladi moshinangizni tuzatavering tijoratingizni qilavering bozoringizni qilavering namoz qazo bo'lsa bo'lib ketaversin lekin oxiratni ishiga kelganda hech kim buni hayoliga ham kildirmaydi oratni ishiga nima deydi musulmonchilik asta sekin deb qo'yadi olgan maqolni qarang oxiratda ish keladigan bo'lsa shu dunyoniki bo'lsa bugungi ishda işte, ertak kishtirib bo'lmaydi deydi endi bu odamlarni nafsini runotini nafsini bepahmligini isbotlashga ikkita uchta misollarni hazrat budiy keltiradilar aytadilarki masalan bir odam bor tijoratni ishlariga sho'ng'ib ketgan sho'ng'ib ketgan shunaqa odamlar bor 10 çizini, 10 Ticaret, bilen, e kubası, Desengiz, bu buyoqqa o'n million pul perchislenие bu yoqqa o'n pul пerечисление tinmaydi dunyo topish uchun tinmaydi shunaqa odamlar bor tijorat rejalari bilan shug'ullanib turgan odamlar bor ularni yoniga kelib turib farazan bitta odam eslatadi ey deydi buncha dunyoni orqasidan quvyapsiz buni oxiratni ishini qiling desangiz ilm o'qing ozgina bo'lsa ham bir kichkina kitobdan o'qib turing shuni asnosida arosida siz uz, bir o'zingizga zarurat bo'lgan bir masalalarni o'rganib turing hech ibodatingizni qilib turing desangiz u aytadiki mana siz aytib turgan ishlarni deydi jadvalimga yozib qo'yganman deydi planda bor ular deydi mana u ishlardan bo'shab olay deydi mana u ishlar hozir zarurroq deydi hozir bu bilan shug'ullanlmasam ertaga bankrotga uchrayman deydi bu bittasi yana bittasini oldiga borib aytasizki sizga xudo taolo dunyo berdi moli dunyoni xudo behisob qilib berdi moli dunyo saniki emas bu san topganing yo'q buni bitta uzumni donasini yaratib qo'yish u yoqda tursin uzumni joyidan uzib qo'ysa joyiga yana yopishtirib qo'yishi qo'limizdan kelmaydi boshqa dunyoni qo'ying boshqa ishlarini qo'ying endi shunchalik dunyoni man sanga berdim kamolot berdim dunyoviy jihatdan rivojlanib ketding millioner bo'lding kechagina sani hech kim tanimasdi endi bu dunyolardan palonchilarga ham saraflab turgin falonchi mahallada kambag'al bor ekan bechora necha yildan beri uylan ekan bolasi bor ekan hali sunnat to'yini qilmabdi aytaylik aqiqasini qilmabdi uyi tushib ketibdi tepasidan chakovda yotibdi ekan tomidan desangiz kim aytyapti sani sanga aytyaptiki u odamlardan bu kishi bexabar g'opil yuribdi kim aytyapti hozir qilganim yo'q to'g'ri lekin planimga qo'yib qo'yganman bu ishlarni xudo xohlasa mana shu tijorat ishlarimdan bo'shab olsam yuzdan yigirmasini mana shunga sarflayman degan planlarni qilib qo'yganman deydi xullas haligi gapniha kechiktiradi yana bittasiga aytasiz kattaroq ishda o'tirgan bo'ladi o'zicha kattaroq ishda o'tirgan bo'ladi unga borib turib siz mana shu vazifalarni eslatasiz u dunyoga nimaga kelgan u dunyoga qaysi vazifani qilishga bu jo'natilgan u u vazifani qilish davomida xudo taborakau va taolo buni atrofidagi tamomiy koinotni borlig'ini unga xizmatchi qilib qo'ygan eslatasiz u aytadiki deydi man deydi hozir juda noziroq joyda o'tiribman deydi mani vazifam jua hassos deydi mani deydi o'tirgan kreslom deydi hozir odamlarni e'tibori hammasi menga qaratilgan deydi mani deydi taqovudimga isteffoga chiqishimga besh yil qolgan ya'ni pensiya demoqchida endi pensiyaga chiqishimga besh yil qolgan xudo xohlasa sizdan maqtu tutmayman pensiyaga chiqishm biln birinchi bo'lib xudoni baytiga hajga boraman qachon <gans> kirsangiz macjidda birinchi safda o'tirgan bo'laman d bitta ilmiy majlislarda qatnashib turaman tafsir o'qiyman qur'onni masalan ma'nosini bilishga harakat qilaman lekin bularga manga muhlat berib turasiz deydi endi o'sha ishlarni hozirdan boshlasangiz nima bo'ladi deb undan bir so'rang deydi u sizga ko'zini olay turib bir qarab qo'yadi ya'ni bu gapni aytib bo'lmaydi demoqchi bo'ladi kimdir eshitib turibdi demoqchi bo'ladi yo siz uni gapini buni olay turib qarashini tushunmaydigan bo'lsa sizga ochiq oydin bo'lsa ham aytadiki yo'q dedi, men dedi, "5 yil xudo xolasa o'tib olay qilaman shu ishlarni qilaman lekin "Menga muhlat kerak dedi. shu bilan endi Hazrat hazat 3 ta misolni keltirib qolganga aytadilar inson dunyoda yashar ekan 70 yil 80 yil yurar ekan ikkita holatdan qadami tashqariga chiqmaydi turgan ishlari ikkita narsadan tashqari emas siz bilan mani qilaturgan ishlarimni ichida xudoy toborak va taolo siz bilan mandan talab qilgan narsalar ham bor xudo taolo siz bilan manga beraman ishlamasang ham deb kasil bo'lgan zomin bo'lgan javobgar bo'lgan narsalari ham bor rizq masalan rizqga ishlashni shart emas unga bitta odamsiz o'nta bolasini bitta odam boqib qo'yapti vaholangki o'nta bolasi ishlagani yo'q kimdir sababchi bo'ladi boqilaveradi dunyoga kelgan holatini qo'ying onasini qornida hech narsani bilmay aqli hushi yo'q vaqtida ham xudouni esidan chiqarib qo'ymaydi dunyoga kelganda dunyoa kelgan esidan chiqarib qo'yadi qo'yadimydi aqli bo'lsa buni xushi bo'lsa joyida endi xudo taborak va taolo insonni rizqiga kafil bo'ldi beraveraman ishlamasang ham deyapi bizga aqlli miz aqli yo'q narsalar jonivorlarini ham beryapti biz sababchi bo'lyapmiz olib kelib ataylab qo'yni olib kelib aqli yo'q bog'lab qo'yib yeminib bozordan pul olib kelib beryapmiz u o'ylaydi g'amini ham qilgani yo'q risqi u qo'y qo'sha yig'ib bo'lsa ham olib kelib beryapmiz biz sababchimiz xalos unga lekin ba'zi bir ishlar boriki xudoy toborak va taolo bizdan uni talab qilgan ishlar ham bor bunga kafil bo'lgan haligi ishlarga keyingi ishlar borki xudo uni bizdan talab qilgan hazat aytadilarki xudo toborak va taolo afil bo'lib beraman degan narsalarni orqasidan tinmay yugurib ammo xudo talab qilatirgan ishlarni orqaga surib qo'yadigan odamlarga nima deyish kerak xudo kafil bo'lgan yuguryapti baribir xudoni kafilman degan gapiga ham ishongani yo'q bu ammo xudo talab qilib turgan ishlarni işlerini... bo'ladida deyapti ana u odamlarga biz nima deyishimiz kerak biz unga o'sha ibn atoulloh iskandariy rahmatulloh o'sha gapini eslatamiz nafsing tentak kan ammo nafsini unga tentak ekanligini ifoda qilib berishimizdan oldin aytib berishimizdan oldin bitta ikkita narsalarni undan so'rab qo'ysak yaxshi bo'lardi mumkin u odam dunyoga nimaga kelganini bilmay yurgan bo'lsa kerak deydi nimaga haqiqat o'zi nima uchun jo'natgan bu qayerdan kelib qoldi o'zi uni bilmay turgan odamlar bo'lsa kerak bular bularga biz oldin alloh taoloni oyatlarini eslatish bilan xitob qilamiz alloh taolo aytadiki aman jinni ham insonni ham dunyoga yaratganman deydi nimaga yaratganman inson ham jinni ham faqatgina man o'zimga ibodat qilsin mani tanisin mani azamatimni ulug'ligimni oldida bo'ynini egsin deb yaratganman deydi xudo man undan rizq so'ramayman deydi o'zini ham rizqini so'ramayman manga ham rizq ber demayman manga taom ham ber demayman man undan faqatgina mani tanishligini so'rayman mana shuni talab qilaman deydi xudo xudoni matlubini qo'ray qarang xudo taoloni bizdan so'rayturgan narsasini qarang bizdan dunyo so'ramayapti hatto qurbonlikka xudo taboraka va taolo buyurgan joyda ham man sizlarni qurbonlikka buyurdim uni go'shti ham manga kelmaydi deydi xudo qoni ham menga kelmaydi mani huzurimga xudodan qo'rqar ekan degan shu gap keladi xolos xudo qo'yga muhtoj emas xudo o'zi yaratganku xudo uni endiman ulardan rizq so'ramayman degan joyda bu nimaga xitob